assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar kanalimga ge, xush kelibsiz bugun uy sharoitida juda ham oson va tez tayyor bo'ladigan e, limonad tayyorlaymiz e, 2 dona apelsin va 1 dona limonni mayda qilib to'g'rab olamiz azizlar va muzlatgichga qo'yamiz yodingizda tuting muzlatgichga qo'ymasdan limonad tayyorlab bo'lmaydi mana shunaqa qilib to'g'rab oldim va selafan paketga joylab морозилкаga muzlatdim azizlar muzlagichdan olib ustiga bir stakan shakar solib ozroq suv soldim va blenderda yaxshilab aralashtirib oldim quyuq quyom hosil bo'lguniga qadar yaxshilab mana aralashtirib oldim mana shunaqa massa hosil bo'ldi ana endi buni ustiga muzdek bir yarim litr suv qo'yamiz azizlar yaxshilab aralashtiramiz undan keyin suzgichdan o'tkazib olamiz suzgichdan o'tkazganimizda limon va apelsin po'stlog'i mana shunaqa bo'lib suzgichda qolishi kerak suvni esa mana ko'rib turganingizdek limonad bo'ldi idishga solib olamiz yoki dasturxonga tortib etsangiz ham bo'ladi ustiga yalpiz yaprog'i qoyib mana dasturxonga tortib etamiz muzdekkina juda ham mazali mazasi ham yaxshi albatta sizlarga ham tayyorlab ko'rishni tavsiya etaman mana dasturxonga tortiq etdik limonladimiz tayyor bo'ldi azizlar e'tiboringiz uchun rahmat videom yoqqan bo'lsa albatta layk bosishlaringizni tilab qolaman